Oshiqlaring poyingga gul otib ham bo'ldi. Xilvatlarda labingdin bol totib ham bo'ldi. Va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Avval kelib quchog'imga to'l baliq dedilar. Unamading, ayol o'zi ters xalq dedilar. Icholmagach yuz o'girib sho'r talx dedilar. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Harir xushbo'y badaningda toshlar izi bor. Ko'kragingda egilganda boshlar izi bor. Quyosh izi kuydirgan quyoshlar izi bor. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Asli bu bor ermaklarning borar yeri sen. Rostu yolg'on ertaklarning borar yeri sen. Asov otdek erkaklarning borar yeri sen. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Bir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Aziz ayollar, muhtaram opa singillar, yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Shuning bilan bugungi konsert dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun tashakkur.